Bu Toshkentdagi Abulqosim madrasasi. Ko'pchilik, hattoki toshkentliklarni o'zi ham bu madrasani qayerda joylashganligini bilishmas ekan. Haligi shu gaplarni eshitamiz. Shundoq qo'shni mahallada turib, shunaqa joy ko'rmagan ekanmiz deb chiqishadi hali ham. Xo'p, Abulqosim madrasasi 19-asr boshlarida qurilgan. 20-yillarda. Hozir mana roppa-rosa 200 yil deb 200 yoshga to'ldi. Buni tarixi juda qiziqarli va chuqur. Buni tarixini hattoki mana o'zim ham salkam 20 yildan beri shu yerda faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsam ham tarixini hali to'liq o'rganmayman. Bizga bilinmagan sir-asrorlari hali ham ko'p. Mana shu joyga yozuv osib qo'yildi. Abulqosim madrasasi deb. Xo'p, buni joylashgan joyi, manzili shunday yonimizda. Mana bu tarafda Xalqlar do'stligi saroyining orqa tarafi. Bu tarafida shundoq qilib orqasida ana o'sha temir panjaralar turgan joyda Oliy Majlis joylashgan. Demak, Oliy Majlis bilan Xalqlar do'stligi saroyining o'rtasida joylashgan.